Assalomu alaykum Ortiq obunachilarim. Yaxshi tələbə binayına 9 etaj arzan tovarlara geldik. Tiş tovarlar geldi, tiş tikkalar bo'lib turibdi. Shularni video davomida batafsil tushuntirib o'tamiz. Asa boshladik. Yine bir yan tarafda tovar o'zida bo'lib turibdi sotish. Yine klientlarni ko'rib turibdi. Bir amallab syomka qilib bilsak bo'ldi yine obunachilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Harman? Abdurbek qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Mikrofonni olib qo'yasiz endi. Ey, mana muxlislardan aytgan pul yo'l kirasidan oshgan 50 ming so'm. Hozir yo'l kirasidan oshib qolibdi 50 ming. Cho'ntagimga soldim yana. Cho'ntagiga pul solyapti deyman. Bularimiz 20 ming so'mni 17,5 ming so'mdan beraman. Arturbek hormang. Assalomu alaykum. Bor bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, 17 bo'lmayman. Pul ol. 10 ming ber. Arturbek beyda kusok tovarlarimiz metridan 2,5 ming so'mdan tashlab beryapmiz. Nech pul bo'ldi? Ma 30 ming so'm qaytib ber. Shuning uchun bular oz o'lchab berishadi. Ma qaysi kelaveringlar Arturbek, bunday o'tib ketamiz. 30 qaytdi. Mana 30 ming ber. 26, 30. Ena bularimiz shotlanka deyiladi. Endi biri 60 lik shotlankalarimiz 10 ming so'mdan. 10 ming so'm ber, bu yoqqa 10 ming ber. Mana. Shotlankalarimiz 10 ming so'mdan. Mana u qiz o'lchab beradi hozir. Men shuni obzor qilib qo'yay, o't. O'lchab beringlar. So'ladi. Bular bambuk, ya'ni 2 metrli bambuklarimiz 2 qatli bo'ladi. 25 ming so'mga tashlaganmiz. 2 xil rasvetkasi 25 ming so'mdan obunachilar. 25 ming so'mdan yana bambuklar. Ana o'lchab beradi, bu yoqqa o'tinglar bittanglar. Ay firma o'lchab bering. Yana bambuklarimizni bunday rasvetkasi ham bor. Arturbek, bularimiz zebra variant. Xudo xolasa 30 ming so'mdan bo'ladi jigar. 30 ming so'mdan. 30 ming so'm bu varianti, narigilari 25 ming so'mdan. Yana. Bu yoqqa o'tinglar, so'ladi, o'lchab beringlar. Yana. Bular королевский zar pechatlar. Dim ajoyib, xudo xolasa har xil variantidan bor. Yana qizili, ko'ki, elektr variantlari. Kelaverasizlar, 20 ming so'mga tashlaganmiz. Bu 40 bu ondan Ena бордовый цвет lari ham bor. Xudo xolasa kelaverasizlar, zarli pechatli bo'ladi. 20 mingga tashladik, 20 ming so'm. 20 mingdan obunachi. Milana degan tovarimizni bilasizlar, вечерний ko'ylaklarga xudo xolasa dim ajoyib, bularimiz 30 ming so'mdan qilib beryapmiz. Har xil variantlaridan bor, xudo xolasa. Ena kelaverasizlar. 30 mingdan tanlab olib ketaverasiz. 15 ming so'mdan zarli qoshli geraylarimiz. Ena bu yerda har xil variantlaridan nimzorlari kelgan. Цвет idan xil-xil variantlaridan bor. Ena zarli xili. Yaqinda olib ketaverasizlar. Bular zarli variantidan Like xudo xolasa подписка larni bosib 15 turamiz. ming so'm. Yana biri 60 bo'ladi azizlar. Yana 15 ming so'mdan qoshli variantlari. Til bomba скидка larimizga o'tishdan oldin bir narsani aytib o'tamiz. Arturbek xudo xolasa Instagram ochdi yangi. Biz ham 9 etaj arzon tovarlar deb Instagramlarda, YouTube'da kanal ochganmiz. Xudo xolasa Arturbekka ham bizga ham layklarni bosib, xudo xolasa xizmatlarimizni jicha qo'llab-quvvatlab tursanglar, inshaalloh yangiliklar sizlarga yetib boradi. Instagram Sog' bo'ling. kanalini ссылка larini pastda qo'yib qo'yaman kommentariyada. 15. Bemalol o'tib, obunalarni, layklarni bosib qo'yaverasizlar. Bemalol xudo xolasa. Endi поддержка da sizlar bo'lib tursanglar, xudo xolasa bu yog'ini arzon-arzon tovarlar qo'yib beramiz azizlar. 10 mingga tushirdik tilqilarimizni, 10 ming so'mdan azizlar. Endi однотонный varianti ham, qoshli varianti ham bor. Har xil variantidan 10 ming so'mdan saylab olaverasizlar. 15 dan sotayotgandik bo'ladi. 10 mingga tashlab qo'ydik. Xudo xolasa kelaverasizlar. Endi 120 lik tilqilarimiz bo'ladi. Kupra tovarlarimiz yana toza keldi. Xudo xolasa 12,5 ming so'mdan bo'ldi ana. Endi tanlab olaverasiz. 12,5 ming so'm. 2 metri 25 ming so'mdan. Alib pochka edi bular. Endi Toza kelgan o'xshang bu toza tovarlar. keldi xudo xolasa bularimiz. Yana. Ena kupralarimiz. Tanlab olaverasizlar. O'lchab beraylik 2 metr. Ena har xil variantlaridan bor. 10 ming so'm. Yana. Ena bular kupralarimiz 12,5 ming so'm, tilqilarimiz 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Rulonga 12 ming so'mdan. Bu yerda Ko'prada har shunday. xil tovarlar bor. Ularni ham kuzatib o'tamiz hozir. Mramor однотонный varianti, xudo xohlasa, eni 180lik bo'ladi. Gulli varianti ham bor, yana pechatlari o'zidan chiqqan. Gullarini ko'rib olaverasizlar. Xudo xohlasa kelib tanlab olganingiz, mana shu yerdan boshlab 12,5 ming so'mdan tanlab olasiz. 12,5, bu ham 12,5 ming so'mdan. Shoyi gerayin bo'ladi. Yana 12,5 ming. Yana 1.60lik variantlari poloskali bo'ladi. Har xil цвет larini ko'rib turibsiz yana. Bemalol tanlab olib ketaverasizlar. Hatto bambuklarimizni ham 12,5 mingga tashlab qo'ydik, azizlar. Yana 180lik yumshoqqina bambuk. Tanlab olasiz, 12,5 ming so'mlik mestamiz yana. Nafis королевский ga bosilgan gullari o'zidan, xudo xohlasa kelaverasizlar. 17,5 ming so'mdan har xil gullari bor. 7,5 ming so'mdan. Yana 17,5 ga tashladi, 20 mingdan sotyapti bo'ladi. Endi tanlab olib ketaverasizlar. Gullar o'zidan chiqqan bular. Havo pechatdan, xudo xohlasa. Pechatli bo'ladi. Bular ko'proq bomboqlarimiz. Yana Pantera degani 17,5 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Panteralar yana haqiqiy тигровка lar. Tanlab olamiz, mana shu yerdagi tovarlarimiz 17,5 ming so'mdan Pantera nafislarimiz bo'ladi. Endi markizalar tanlab olaverasizlar. Eni 180lik bo'ladi, azizlar. Ena nima ajoyib variantidan. Sher sangorka velvet variantidan bor ena. Dim xushroq qalin varianti. Ena Yine obunachilar. markizalarimiz. Yeşil yine. Tanlab olaverasizlar. 25 ming so'mdan markizalar tanlab olamiz. 25 ming so'mdan, obunachilar. To'xtang, mana shu yerda bitta скидка aytaylik. Hop. Markizalarni tanlab olasizlar. Eni 180, shersam, angorkalarni hammasini 20 ming so'mdan tekis kelaverasizlar. 3 20 ming kun so'mdan shunday. 3 kun скидка da bo'ladi, azizlar. 20 ming so'mdan tanlab olasiz. Yanvar bugundan yo ertaga? Bugundan boshlanadi, yana ketdi. 20 ming so'mdan markizalarimiz ketdi. 3 kun скидка da 27 shoshilamiz. Yanvargacha bo'ladi. Ova, шерсть bilan yana. Eni 180lik 30-35 sotilgan шерсть lar. 20 dan tekis tanlab olamiz, azizlar. Bugundan boshladik. Ketdi. Obunachilar bemalol kelib xarid qilib ketaverasiz yana. Натуралка larimiz bu tarafimizda. Natural. Однотонный натуралка larimiz har xil variantlardan ko'rib bemalol tanlab olaverasizlar. Двухтонный variantlari 55 ming so'm, обычный do'nadiganlari bor, yana bir xil do'nadigani. Bular original varianti, xudo xohlasa birinchi sorti bo'ladi. Azizlar, bular 50 ming so'mdan. Двухтонный si 55 ming, bular bir xil do'nadiganlari 50 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Qora variantini ham 50 ming so'mga tashlab qo'ydik, azizlar. Yonib turibdi qizillarni yine. Yonib turibdi. Ina. Bularni ham mana shundan o'lchab berilaveradi, ana. Puliga urib 50 ming so'mdan. Endi sizga zonasini ko'rsataman. Ina Lastagra xameleon varianti. Do'nadigan eni 170 lik original xili bo'ladi. 45 ming so'mga tashladik. Ina. Xameleon xilidan bo'ladi. Lastagra yumshoqligi ham вообще dahshat. Gullari o'zidan chiqadi bular. Bosilgan emas. Ina qora variantlari ham bor. Yumshoq. Bularni ham tanlab olaverasiz. 45 ming so'mdan tekis. 45 Endi ming shu so'mdan. lastagralar, xameleonlarimizni jigar zarli variantlarini ham olib keldik yana. Zarli bo'lib keladi. Yaltirab turadi, xudo xolasa. Yana 45 ming so'mdan bular ham tanlab olaverasizlar. 45 ming so'mdan. Yana Obunachilar. nim ajoyib. Eni 170lik original bulutli do'nadigan variantidan bu ham yana 45 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Gullilarimizni yana 40 ming so'mga tashlab qo'ydik. Bularimiz ham original xilidan bo'ladi. Do'nib turadigan varianti. Yana 40 ming so'mdan gulli натуралка larimiz. Eni 170lik. Ena. Obunachilar. Hozir o'lchab berishadi qizlar. Tovarlari qarang bu. Ena har xil gullardan bor. Tanlab olib ketaverasizlar. Endi kechadan boshlab скидка qo'yganmiz, azizlar. Bomba скидка larimizdan shoyi натуралка larimiz, bilasiz, bularimiz вообще original variantidan boshida 65 dan olgan variantinglar. Ina tomirli тигровка ga bosilgan variantlari, tomirlarimiz o'zi ina original xilidan eni 170lik. Tomirlarimiz yana dim ajoyib. Har xil variantlaridan bor. Bularni bilasizlar, 35 mingga skidkaga tashuvdik. Yana skidka qildik, Xudo xolasa 30 ming so'mdan tekkiz 3 kun shoshilamiz. Yana skidka bo'ldi. Skidkani ustiga yana skidka. Shoyat, mana shu tomirlarimiz hammasi 30 ming so'mdan tanlab olaverasizlar, azizlar, kelaveramiz. 30 ming so'mdan tanlab olganlaring. Yana tigirovka. 30 mingga tushdi tomirlar. Naturalkalarni qarang. Tilqi, Xudo xolasa. Yana 80 ming so'm sotaylikmi? 80 ming. Shunaqa qoplaydi, bozorda 100 ming so'm lekin bular. Biz 80 dan sotsak ham bo'lardi, lekin yana xalqimiz uchun 75 ming so'mdan 75 ming tekis. so'mdan shunda. 75 ming. Hamilonga bosilgan original varianti bo'ladi. Yana yakka lolalari ham, Xudo xolasa, yana yaproqli variantlari ham bor. Har xilidan tanlab olaverasizlar. 75 ming so'mdan. Har xil setlar. Hamilon doktorniga bosilgan bular. Kelinning onasini qaysi? Ayni. Mana qarang. 80 mingdan sotsak ham ko'taraveradigan varianti lekin. Gullari Xudo xolasa insof bilan 75 dan mana beryapmiz, azizlar. Kelaverasizlar. Endi 170lik. Buni yonishini ko'ring. Brilliant qosh, baxtli ayol degani shu bo'ladi. Millionerkalarimiz, Xudo xolasa, tanlab olaverasizlar. Endi bu gulini qarang. Вообще zo'r. Materialni o'zi вообще yoqimli, yumshoqqina. Kelaverasizlar 75 ming so'mdan. Yana 75 Ina ming so'mdan. atirgullilarini ham bitta ko'rsatib qo'y. Atirgulli variantlari. Yonishini qarang buni. 75 ming so'm. Tanlab olib ketaverasizlar. Boy xonimlarimizni toza-toza variantlari yetib keldi. Ina original variantidan gullarni har xil qilib olib kelib qo'ydik, azizlar. Yana quyosh variantlari ham keldi. 25 ming so'mdan boy xonimlarimiz, yana hali ochilmagan variantlari. Toza-toza kelib turibdi tovarlarimiz. Ena. Endi yetib turibdi, shuning uchun 25 ming so'mdan, Xudo xolasa, kelaverasizlar boy xonimlarni. Anorlarimiz bor. Ena. Toza anorlar ham yetib keldi yana. Kelib saylab olib ketaverasizlar, azizlar. Yana dim ajoyib. Yana boy xonimlar shoyi variantlaridan bo'ladi. 25 ming so'mdan. Quyoshlarimizni har xil varianti keldi. Anorlarni вообще bombalari keldi. Tanlab olaverasizlar, azizlar. 25 ming so'mdan. Yana 25 ming so'mdan. 25 ming so'm. Xohlaganingiz 25 mingdan ina. Qoshlilar, boy xonimlar, tanlab olaveramiz 25 ming so'mdan, azizlar. Orqa tarafimizda Orqa tarafga ham o'tamiz. Ena. Obunachilar. Orqa tarafda yana shubalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Original toza keldi, shuba. o'xshayapti, Voy, вообще yangilari keldi, jiga. Yumshoq. Yana siz ancha orqada qolib ketib qoldingiz bulardan, lekin. Sizdan oldin keldi bular. Metrini ayting. Metrlari 40 ming so'mdan ona. Original birinchi sort shubalar. Yumshoqqina Eni ekan lekin. 2 metrligi ham bor. Yana bu bo'rini ustidan kelgan. Mana u yana bir hayvon ustidan kelgan. Yana mana u haqiqiy ayiqni ustidan kelganlari bor. Xudo xolasa kelaverasizlar. Shubalar bo'yicha muammo yo'q. Bemalol originali. Yumshoq ekan. Вообще dahshat. Mashinaga chexol etsangiz ham bo'ladi, bo'ladi. Shunday dahshat Уголок ka ustingizga shuba, jaket, pancho hammasiga ketaveradigan variantidan. Ustingizda ham shu Avo, mashinadan edi. Mashina bilasiz, Tomni sinisidan tiktirganman. Kiyib maza qilaverasizlar, issiqqina bo'ladi, sovqatmaysiz, astar ham kerak emas. O'zini tiktirib qo'yaverasiz, azizlar. Kelaverasiz, metri 40 ming so'mdan original shubalarimiz. Mana o'ziga maza qilaverasiz. Har xil svetlari bor. Telpak tikadiganlar ham bo'ladi. Xudo xolasa telpakchilarga ham yana original xilidan shular ketaveradi. 40 ming so'mdan. Kurtkachilar. Ko'rpalarimizni ko'rib Ko'rib turibsiz, ko'ramiz. ko'rpalarimiz yana eni 2 metr, 2 3 qavatli bo'ladi, azizlar. Paxtali. Ko'rsatamiz paxtali. Ova paxtasini har doim ko'rsatib o'tamiz yana. Sintfon emas, paxtali. Qichishtirmaydi, tellatmaydi. Bular to'nga ham, jaketga ham, ko'rpaga ham, prostinaga ham ketaveradigan variantidan bo'ladi. Nima Kamronbek o'chirib turgan? Yana 2 metrli har xil gullaridan bor. Kelaverasizlar. Bamazinari do'konda to'g'ri o'tasiz. Yo'q ekan, maqsi deydi birdaniga. Qarangchi, so'rang. Yo'q dedi. Qolmabdi bo'lmasani. Bularimiz ko'rpalarda har xil variantlaridan saylab olib ketaverasizlar. Metri 30 ming so'm, azizlar. 30 ming so'mdan metri. Ina jimfirli tovarlarimiz, двойка, jimfirga, водолазка, спортивка hammasiga to'radigan xili 30 dan sotayotgandik, endi 170 lik. Endi 25 ming so'mdan tekis kelaverasizlar, azizlar. 5 ming so'mdan. 25 mingdan jimfirlilarimiz. Yana 30 mingdan натуралка lar berib turibmiz. Shoyili har xil variantlaridan. Yana gullilari 40 ming so'm, shoyili gullilari hammasi 30 ming so'mdan qilib tekis qilib beryapmiz. Bu tarafimizda jigar bambuklarimiz bor. Bambuklarimizni har xil variantidan. Ena королевский ham bor bu yerda. Bir rulon королевский imiz qoldi, 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bular bambuk varianti. Yana bambuk xili, eni 2 metrli bir qatli bambuklarimiz har xil цвет idan bor. Bularda 15 ming so'mdan tekis beryapmiz yana. 15 ming so'mdan. Momiqqina xalatga, двойка ga hammasiga ketaveradigan variantidan bo'ladi. Yana har xil цвет lari bor. Faqat qora цвет sal qimmatroq kelganligi uchun bularda 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qolgan цвет larni tanlab olaverasiz 15 ming so'mdan tekis. Yashil, siyoh rang. Ina мрамор larimiz gulli pechatli, xudo xolasa gullar o'zidan chiqqan, yana 180 poplinlarimiz bor. 10 ming so'mdan мрамор larimiz, yana 12,5 ming so'mdan полоска li shoyi jazloylarimiz bor. Bular ham 12,5 ming so'mdan kelib saylab olib ketaverasizlar. Ashashi gap, xudo xolasa лайк, подписка esdan chiqib qolmasin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Rahmat, savdolar barchasi. Hammangizni shu yerda kutib ko'ramiz. Ana shuning uchun arzon qilib beryapmiz-da, opajon. Aytganlarimizdek Instagram kanallarini ham ochdik. 15 ming so'mdan zarlik. Maniki chiqadi. Arzon metraj 9 etaj desangizlar, Muhammad Rasul akani kanallari chiqadi. Bemalol o'tib, подписка larni bosib qo'yaverasizlar. Asa rahmat, sog' salomat bo'ling.